Bayrutning katta tarixi yo'q bo'ldi. Mening 20 yillik mehnatim tuproqqa belandi. Biroq Bayrut hali yashaydi. Rangli o'yinlar bilan ishlovchi rassom Bayrutni qayta tiklamoqda. Men rangli oyna bilan ishlovchi rassom Maya Husayniman. Ustaxonamni 40 yil oldin ochganman. Husayni o'nlab yillar davomida Bayrutning 1975-90 yillardagi fuqarolar urushida vayron bo'lgan tarixiy rangli oynalarini tiklash bilan shug'ullandi. Bu san'atning juda qiyin turi. Men bunga qalbimni berganman. Endi bo'lsa mening 20 dan ortiq loyihalarim yer bilan bir bo'ldi. Livan poytaxtidagi portlash 200 dan ortiq odamning yostig'ini quritdi. Butun shahar bo'ylab binolarni vayron qildi. Sursak muzeyini urushdan oldingi holatiga keltirish uchun bir yil vaqt ketgandi. Nima his qilyapman? Bir vaqtda ham yig'ladim, ham kulgim kelyapti. Bu rangli oynalarni o'rnatganimizda qanday quvonganimiz hamon yodimda. Hech narsa qolmadi. Bularni ko'rib men hech narsa his qilmayapman. 2 yildan so'ng nafaqaga chiqishni o'ylagandim. Endi esa yana 10 yildan ortga surildi. Yoshlar barcha umidlarini yo'qotdi. Qizim Livandan ketishni o'ylayapti. Odamlar portlashdan oldin ham korrupsiya, iqtisodiy inqiroz va siyosiy beqarorlikka qarshi oylab namoyish o'tkazishayotgan edi. Maya faxrlanadigan loyihalardan biri 19. asrga oid Avlio Lui ibodatxonasi edi. Qalbim og'ridi. Cherkovga 2 yillik mehnatim singandi. Lekin yana boshidan boshlaymiz. Yana o'sha rasmlarni chizaman. Yana hech narsa bo'lmagandek bo'ladi. Biroz vaqt oladi, lekin biz Bayrutni qayta quramiz. Bunga ishonchim, kuchim va xohishim bor. Bir kun olamdan o'taman. Biroq ishlarim qoladi. Ya'ni ana lahmut, bas shughli haydallu hon.